Lobar Murodova degan singlimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum domlar. Qarg'ish tegishi to'g'risida suhbat qilib bersangiz, bir fohisha ayolning qarg'agani tegadimi? Debdilar. Qarg'ish to'g'risida, la'nat to'g'risida alohida suhbat qilganmiz. La'nat aytishlik, kimga la'nat aytsa bo'ladi, kimni qarg'asa bo'ladi yoki qarg'ish o'zi nima? Bular to'g'risida alohida bir suhbat qilganmiz. Va bunga o'xshagan o'rinlarda islom axloqi, islom odobiga ko'ra musulmon shaxs qarg'amaydi. Birinchi holat shu. Islom odobi, islom axloqiga ko'ra musulmon shaxs qarg'amaydi. Musulmon odobiga ko'ra qarg'ish bo'lmaydi. Bu singlimizni berayotgan savoliga ko'ra kimdir shu atroflarda shu hodisani qilgan, ya'ni o'shani ko'rib beryaptilar. Savollarning o'zidan kelib chiqibdi, turibdi. Fohishaning, fohishalik qilib yurgan odamning qarg'ishi tegadimi deyaptilar. Demak, o'sha tabiati buzuq odam bo'lganligi uchun qarg'ayapti u. Tabiati buzuq bo'lmasa, sof tabiatlik odam bo'lsa qarg'amaydi. Masalan, iymonlik, insoflik odam dushmaniga ham insof so'raydi. Alloh insof bersin, hidoyat topsin deydi. Chunki qarg'agan bilan u nima qaqqa boradi? Jannatga, jahannamga ketishligi bilan shayton yutadi-ku uni. Hidoyat bersin unga, Alloh taolo uni ham to'g'ri yo'lga solsin deydi musulmon tabiatidagi sof tabiat. Fohishalarda sof tabiat buziladi. Fohishalarda hayo qolmaydi, hayo. Fohisha bilan Alloh subhanahu va taolo bizlarni umrimizni oxirigacha gaplashtirmasin. Fohishalardan yuzini teskari qilsin. Iflos isqirt odamlar ular. Tavba qilmasa. Lekin tavba qilsa, ular ham najot topishligidan umid qilamiz, duo qilib najot topishini o'ylaymiz. Lekin ularda hayo bo'lmaydi. Hayo umuman hayodan benasib bo'lishadi. Befayz, tutruqsiz odamlarga aylanishadi. Tutruqsiz, befayz, benasib odamlar qarg'ish bilan hayot kechirishadi. Alamzada bo'lishadi ular, alamzada. Chunki fohishani dunyodagi hayoti xorlik. Nimaga? 10 ta 15 ta odamning qo'lida axlat chelak bo'lib yashaydi. Azizlik ko'rmaydi. Unga qarayotgan odamlar o'sha fohishaga qarayotgan buzuq erkaklar ham uni odam o'rnida ko'rmaydi. Odam emas ular uchun. Foydalanib, foydadan tashab ketadigan bo'ladi. Mana shu narsa fohishalarning ichida alam bo'lib shakllanadi. Ichida juda katta adovat shakllanadi. Hammaga nafrat bilan qarash shakllanadi. U nasihat olmaydi, hech qachon nasihat olmaydi. Chunki qalb quplangan, hayodan mahrum bo'lgan, ichida alam bor, o'zining xor ekanligini bekitishga urinadi. O'zi xor. Dunyoda xor ekanligini bekitishga urinadi-da, men azizman deb ko'rsatishga urinadi-da va o'zi yomon ko'rgan odamlarni qarg'ishga o'tadi. Nimaga? O'zi tushgan, Alloh xor qilgan o'ringa boshqalarni ham tortgisi keladi. Bu psixologiya. Narkoman odamlar hammani narkoman bo'lishni xohlaydi. Fohisha ayollar hammani fohisha bo'lishni xohlaydi. Endi qarg'ish o'tadimi desa, qilinayotgan qarg'ish Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ogohlantirishlariga ko'ra mazlumning duosidan ehtiyot bo'lish kerak. Shu qarg'ish shu. Duosi deyilgan hadis sharifda biz buni o'zbekchaga tarjima qilganimizda mazlum zulm ko'rganligi uchun qarg'ashi mumkin. Ya'ni duo qilsa, duoyi bad qilsa tegadi. To'xtamaydi bu. Shuning uchun haligi yuqorida aytganimizdek, sof islom tabiatidagi musulmonlar mazlum bo'lgan o'rinlarida ham qarg'ish qilmasligi kerak. Qarg'amasliklari kerak. Qarg'amasligi afzal ya'ni. Ba'zi o'rinda haqqi bo'lib ketadi. Lekin qarg'amasa yaxshi, chunki duosi ijobat uni. Mazlumning duosi ijobat. Hidoyat so'rasa, najot so'rasa, nusrat so'rasa, Alloh subhanahu va taolo u mazlumga albatta labbay deydi. Endi bu lobar singlimiz berayotgan savolga ko'ra o'zi buzuq bo'lsa va boshqalarning ham o'sha buzuqligini bekitishlik uchun qarg'ayotgan bo'lsa, uning qarg'ishi
og'zidan chiqayotgan yil hech narsaga arzimaydi. Illo xavf-xatar tomoni bor, og'zidan chiqib yoqasiga yopishadi. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan sahih hadis bor, bir kishini la'natlasa, u la'nat osmonga chiqadi. Osmonda o'z o'rnini topa olmaganligi uchun la'nat qilingan odamga boradi. La'nat aytilgan odamga. Unga borib, unda la'natni, qarg'ishni munosib ko'rmasa, qaytib kelib aytgan odamning o'ziga yopishadi. Bu hadis sharif bu. Shuning uchun kimdan qo'rqish kerak? Solih insonlarga zulm qilishdan qo'rqish kerak. Kimdan qo'rqish kerak? Mazlumdan qo'rqish kerak. Ota-onaga oq bo'lishdan qo'rqish kerak. Jinoyatdan qo'rqish kerak. Hargiz bu fohishalardan qo'rqmaslik kerak. Zolimlardan qo'rqmaslik kerak. Biz Alloh subhanahu va taolo bizlarga buyurgan o'rinda, maqomda, aqidada tursak, Alloh har doim bizni ro'baroyimizda yordamchi bo'lib chiqib turadi. Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhu ga bo'lsalar kerak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ta'lim berib aytganlarki, ihfazillaha yahfazuk. Ihfazillaha tajiduhu tujahak deganlar. Allohni muhofaza qiling. Alloh seni muhofaza qiladi. Ya'ni doim Alloh seni buyurgan o'rinda turbergin. Alloh sening doim muhofazangda bo'ladi. Allohni muhofaza qiling, tajiduhu tujahak. Ro'baroyingda Allohni topasan. Mana payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning va'dalari, bashoratlari bu. Biz suyanishimiz kerak bo'lgan, iltijo qilishimiz kerak bo'lgan Alloh subhanahu va taolodek zotning bandalarimiz. Buni esdan chiqarmasligimiz kerak. Asl aqida shu. Agar biz Allohning o'zigagina sig'inadigan, o'zidangina najot so'raydigan aqidada tura bilsak, eng oxirgi nuqtada ham Alloh desak ro'baroyimizda Allohni topamiz. Aqidamiz sus bo'lgan paytida biz dushmanning ro'barosida yengilib qolamiz. Dushmanda chegara bo'lmaydi. Ya'ni bunaqangi fohisha odamlarda yoki fahsh ishlarni qilib yurgan odamlarda chegara bo'lmaydi. Ularning maydoniga kirsangiz yengilamiz biz. Biz yengilamiz ularni maydonida. Nimaga? Ularda hayo yo'q, chegara yo'q. Xohlagan ishini qilib, xohlagan jinoyatini qilib osmonda turaveradi, men pokman deb. Bilmabman deb turaveradi. Shunaqa bir odamlar ular. Biz nima qilishimiz kerak? Ihfazillaha yahfazuk. Allohni muhofaza qilishimiz kerak. Ya'ni Allohni o'ylashimiz kerak. Har qanday vaziyatda Allohni mana ko'rib turibdi, qayerda turganimni bilib turibdi. Men Allohning oldida shu turgan joyim uchun javob beraman deb tursak, Alloh subhanahu va taolo har zamon bizga yordam beradi. Bu fohishaning qarg'ish qaqa boradi. U o'zining xorligini ifoda qilyapgan bu. Ibrohim alayhi salatu vasallamni Namrud gulhanga otishlikka buyuradi. Katta bir o'tin to'plab, alanga gulhan qilishib, yoqishib, oldiga borisha olmaydi, katta bo'lib ketgan edi. Endi nima qilamiz desa, o'sha manjalaq degan narsa Ibrohim alayhi salamni o'tqazib, otib yuborishadi. Otib uchib ketyaptilar. 2, 3, 4, 5 deganda tushadi. Misol uchun. Osmonda uchib ketayotgan paytlarida, shu 5 soniyalik daqiqada Jibril alayhissalotu vassalom kelganlar Ibrohimning oldilariga. Ey Ibrohim, bizga nima xizmat deganlar. Nima hojatingiz bor deganlar. Shunda Ibrohim alayhissalotu vassalom nima deganlar? Hasbiyalloh va ni'mal vakil deganlar. Sizga ehtiyojim yo'q. Menga Alloh yetadi. Na qadar ajoyib vakil uzot deganlar. Uchib ketyapti, hozir o'tga tushadi, o'tga. Mana aqida qanaqa bo'lgan? Mana Allohni muhofaza qilish qanaqa bo'ladi? Xotirjam bo'ling, Allohni muhofaza qilsangiz, hammani sizga xizmat qildirib qo'yadi Alloh taolo. Agar Allohni bir chekkaga o'zingizning aqidangizda o'rin bermasdan turib, kimgadir
iltimos qilib, kimdandir yordam so'rab bunaqa bo'lib ketsangiz, Alloh taolo o'zingizga topshirib qo'yadi, dunyoda ham oxiratda ham qiyinchilikda qolib ketamiz. Uchib ketayotgan zot alangaga tushadi, oldi. Tushgan zoti yonib kul bo'lib ketadigan joyga ketyaptilar. Jibrildek zot, payg'ambar, farishtalarning eng oliysi kelib, "Ey Ibrohim, nima xizmat bor? Nima hojat? Bizga menga hojat bormi? Nima qilay?" deganlar. Deganda, "Yo'q, sizga hojatim yo'q" deganlar. "Hasbiy Alloh" deganlar. "Alloh menga yetadi" deganlar. Mana shu aqida kerak bizlarga. Mana shu aqidada jamlana olsak, bizga dushmanning kuchi yetmaydi. Hozir boshimizga bitta musibat tushsa, darrov Jibril alayhissalotu vasallamga o'xshab emas, boshqa bitta odamga nima xizmat desa, darrov "Ey, qatta yuribsiz" deb o'ramiz biz. "Qutqaring bizni" deb o'ramiz. Bu aqidalar, bu ta'limotlar islom ummatining, musulmon ummatining aqidasini shakllantirishlik uchun bizga tarixdan zikr qilib kelinyapti. Bu muhim. O'shaning uchun qattagi bir o'rni yo'q. Dunyoda yo xorlikni tanlab bir yomon oqibatlarni kutib o'tirgan bir fohisha tabiatlarning qarg'ishdan qo'rqmang. Zulm qilmadingizmi? Unga nisbatan shariat nuqtai nazaridan, insoniy nuqtai nazaridan, vijdoniy nuqtai nazaridan zulm qilmadingizmi? Demak, uning qarg'ishdan qo'rqmang. Siz kimning qarg'ishdan qo'rqishingiz kerak? Zulm qilib qo'ygan odamingizning qarg'ishdan qo'rqishingiz kerak. Birovning haqqini yeb qo'ygan bo'lsangiz, birovga xiyonat qilib qo'ygan bo'lsangiz, ana bundan qo'rqish kerak. Alloh subhanahu va taolo o'zi najot bersin.